Assalomu alaykum hammanglarga. Kelayotgan yangi yillar bilan yana bir bora tabriklayman. Mana, Yangi bozorda banan, limon оптом do'konimiz ochildi. Qozog'iston сок lari, Qozog'iston сок lari, mandarin mevalarimiz har xillardan kelgan. Mana, limon, olma, nok, kelaverasizlar. Mana, manzilimiz Yangi bozorda Akita Aston instituti ro'parasida. Mana, Akita Aston instituti ro'parasida. Do'kondan hamma mevalarimizdan bor. 50 xil, 60 xildan oshiq gullarimiz bor. Hozir yana 200 xili kelyapti do'konimizda. Mana, qimmat har xil gullarimiz bor. Xilma xil Qozog'istondan keyin сок larimiz bor. Mandarin, limonlar, sop turgan ko'chatlari bor. Mana, gullardan ko'rasizlar. Apelsin, ananas, banan kelaverasizlar. Mana, nok, anorlar xilma xillardan bor. Gullar, limon ko'chatlar bor, pishib turgani, pishmagani har xilidan. Olmalarimiz har xil. Mana, noklar, yo'q narsani o'zi yo'q, kelaverasizlar. Faqat qulupnayimiz yo'q. Qimmat gullarimizni yana bir bora ko'rsatib o'taman. Mana, buni hozir 200 xilga yaqini mana shu moshinaga siqilishiga qarab yetib kelyapti. Обед dan keyingacha o'sha gullarimiz ham tayyor bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Manzilni yana bir bor aytib o'taman. Manzilimiz Yangi bozorda Akita Astor institutini ro'parasida. Soat 8 dan 10 gacha har kuni ish faoliyatimiz, bemalol kelaverasizlar.